Issiq, sovuq demaslar. Itoatga rozilar, qordek oppoq libosda ibodatda hojilar. Nasib etsa berilar, hoji degan tojilar, mashaqqatda, mehnatda, shijoatda hojilar. Go'zal shahar Madina, sokin shahar Madina, Rasululloh quchog'ingda jannat makon Madina. U joyda hamma tengdir, olim, hokim, qozilar, yaratgan izmi bilan hidoyatda hojilar. Allohdan bo'lsa rahmat, ming hasanat yozilar, qilar tavba tazarruk, hijolatda hojilar. Go'zal shahar Madina, sokin shahar Madina, Rasululloh quchog'ingda jannat makon Madina. Allohning jamoliga yetmoq istab orzular, shayton yo'li to'silgan risolatda hojilar. Mo'min Mirzo yozay deb qo'lga qalam oldilar, omon bo'ling doimo. Hoji bo'lgan hojilar, go'zal shahar Madina, sokin shahar Madina, Rasululloh quchog'ingda jannat makon Madina.